Haqiqiy tropik rezortda premium darajada dam olib kelishni xohlab bilgan bo'lsangiz, sizlarga Nichang Marriott Resort and Spa otelini tavsiya beramiz. Bu otelda oddiy xonalar ham bor va katta oilalar uchun villalar ham bo'ladi. 3 xonali va 4 xonali. Xullas, katta oila bo'lib boradigan bo'lsangiz, haz etib dam olib kelishlaringiz mumkin. Villalarni o'zini shaxsiy katta territoriyasi va basseynlari bo'ladi. Xohlasangiz dengizga qaran villa olamiz, xohlasangiz ichan tarafdan ham olib bersak bo'ladi. Xullas, bizlar aloqaga chiqsangizlar, sizni xohishingizdan va byudjetingizdan kelib chiqqan holda turlarni подбор etib beramiz. Hamdasa bu otelda hozir узбекский halol kuxnyasi bor, ya'ni borsangizlar, xohlasangiz завтрак bilan, xohlasangiz uch mahal ovqat yo bo'lmasa all inclusive konsepsiyasi asosidan taxlab bersak bo'ladi. Bemalol ovqatdan ham qiynalmang, hech yerga bormang, shu otelning katta territoriyasida haz etib, relaks etib dam olib kelishlaringiz mumkin. Bu otelimiz esa shaxsiy остров da joylashgan, shuni hisobiga лишний odam bo'lmaydi, plyajda haz etib foydalanaverasiz. И вьетнамский Disneyland ham bu otelimizga yaqin bo'ladi. Otelni o'zidan transferlar bor, bemalol oilaviy ketsangizlar, bolalaringiz qiynalmay borib kelib yuraveradi. Xudo xohlasa, bizlar aloqaga chiqsangizlar, dam olishingizni чётко etib, от и до tashkillashtirib beramiz. Borib haz etib dam olib kelsangizlar bo'ladi. Hammangizni ofisimizda kutib qolamiz, kelaverasizlar.